yapmış. Asosiy bu qarang juda pachoq bo'lib ketgan avtomobillarda bu avtomobilni shu yo'l harakati hodisasiga sifat darajasi qanchalik moslab chiqilgan degan savol bor-da, to'g'risi. E'tibor berayotgan bo'lsak, Nexia juda ham ko'p darajada ana nima deydi, pachoqlanib ketgan, oddiy aytganda. Ya'ni bu ishlab chiqaruvchilar bizni monopolistlarimiz bo'lgan mana UzAuto Motors mashinalari hammasi bunday qarasangiz. Hozirgi avtomobillarimizda ko'proq plastmassadan ishlatishimiz sababi bu avvalambor o'sha xavfsizlik tizimi, ya'ni u sinib ketsa ham lekin insonga kamroq tan jarohati olinishi maqsadida qilingan. Lekin bu narsada to'g'rimi? Men ideal deyotganim yo'q. O'sha kompaniyadanmisiz, zavodda ishlaysizmi, qayerda ishlaysiz? Men mutaxassisman. O'sha zavodda ishlaysiz, to'g'rimi? Siz avtomobil konstruksiyasini bilasizmi? Bilaman. Men bilaman. Men ham bilaman. Siz Moskvich bilan hozirgi Cobalt'ni, siz hozir aytayapsiz, Jiguli'ni taqqosladingiz hozir. Jiguli'ni taqqosladingizmi? Jiguli'ni metall deganda ko'ring. Qalin. Hozir nimaga Jiguli bunchalik pachoq bo'lib ketdi? Biz nimani hisobiga avtomobilni? Sizda mana yangi mashinalar bunchalik pachoq bo'ladi. Tejamkorlikni biz nimani hisobiga erishamiz? Mana qarang, siz aytayotganingiz metallni o'rnini bosuvchi metall bilan odamni o'ldirmas ekanda nima bo'ldi? To'ppa to'g'ri. Ilgari odamlar temir o'ldirgan bo'lsa, hozir plastmas o'ldiryapti. Nima farqi bor? Yo'q, bu narsa avtomobillaringiz agar shunchalik yaxshi chiqayotgan bo'lsa, nimaga haligacha odam o'lim xavfi ko'payib boryapti? O'lim butun dunyoda yuqori tezlik bo'ladigan bo'lsa, nimaga bizda ko'p bo'lmasa, saqlab qola olmaydi. Siz menga qarang, o'sha mashinalaringizchi boshqa chet eldagi mashinalar bilan solishtiring. Yaxshi. Men solishtiraman. O'zingiz ana kamchiligingizni yopish o'rniga biz izlanayapmiz. Siz faqat bizniki yaxshi-yaxshi. Bo'lsa ochib qo'yinglar bo'lmasa. Biz izlanayapmiz. Lekin bu narsa siz izlanishingiz oqibatida qanchalik o'lib ketyapti. Siz haydovchilarning madaniyatini to'g'irlashingiz kerak. To'xtayman, bitta narsani aytaman. Sizdagi avtomobilni to'g'irlab qo'yishingiz. Siz inkor eta olasizmi shu narsani? Mana qarang. Haydovchi xavfsizlik kamarini turib, hamma yoqni yopib tashlagan. Mani fikrimni eshiting. Yana turib olib bizniki zo'r deysiz. Haydovchi, mart bo'linglar, mart bo'linglar sizlar. Haydovchi, avtobronda ishlamaydi. Haydovchi, shu odam, o'sha tomonga odam ishlamaydi. Men avtomobil yo'llar institutini bitirgan mutaxassisman. Biz avtomobil konstruksiyasini o'rganganmiz. Avtomobilni nimaligini tushunish uchun institutni shart olamiz. Taqqoslay olamiz. Endi bitta narsani ayting, birinchidan. Bitta narsani ayting, haydovchilarimiz tomonidan. Mana qarang, avtomobilni nimaligini tushunish uchun odam oliygohni siz aytgan institutni bitirish shart emas. Tushundingizmi? Haydovchi sifatida o'tirib ham bilasiz, avtomobilni ana nimasi xavfsizlik jihati qanchalik talabga javob beradi yo'q. Agar siz shunchalik deyotgan bo'lsangiz, davayte keng bir xil ham hammaga yondashaylik. Nimaga arzon avtomobillarda xavfsizlik ana yostiqchalar boshqalar chiqmaydi? Damazlarda boshqalarda faqat qimmatiga chiqarasizlar. Go'yoki arzonida odam haydamaydi, faqat qimmatida odamlar yuradi. Yo, arzon mashina olgan odamni qadri yo'qmi? Nimaga bir xil yondosh mislar bo'lmasa? Tekin xavfsizlik kamarini ham taqmayapti-ku haydovchilar. Bundoq mana qarang, xavfsizlik kamaridan tashqari yostiqcha degan narsa bormi? Mana haydovchining o'rindig'i bor, odamlar haydovchining o'rindig'i. Shuni orqa tomonidan bunda o'tkazib, avtomobilni aldiydi kerak bo'lsa haydovchilarimiz. Nomardlar o'sha kompaniyang ham boshqa ham. Keling, hozir bilaman-ku. Bu yerda gap inson hayoti haqida gap ketyapti. Umuman mana so'nggi paytlarda yo'l transport hodisalari uni yechish o'rniga men qo'shilmayman, qo'shilmayman. Birinchidan unaqa hech kim masalaga qaytaylik. Yuzma javob beradi degani yo'q bu yerda. Men aytdim, solishtirib ko'ringlar dedim. Qandiroq qism bo'lmasam, sifati javob beradigan qism. Sal bitta qattiroq nima qilganda damazlar ketmasin mana bunday ag'darilib. Qism nima? Mana ko'rayotgan holatlarimiz o'sha xulosa chiqarish uchun zamin bo'lishi kerak. Siz qabul qilmayapsiz bu. To'g'ri, endi bu ham inobat bo'ladi. Qabul qilmaganingizdan keyin men fikrimni aytayapman. Himoya qilyapti deyman. Himoya qilmayapman. Men haydovchini ham bu yerda mas'uliyatini oshirish kerak deyman. Siz bizga o'ynayapsiz hozir. Keling endi men sizlarga mana hozir haydovchi aka yoqmasa chiqib keting. Keling. Siz o'zingiz chiqing. Aka, boring chiqib keting yoqmasa. Men sizning fikrimni aytaman. Rasul aka, siz monopoliyani yo'ndoling, lobbistsiz shu yerda. Keling. Fuqarolar yonini oladigan emas. Rasul aka, qachon fuqarolar yonini olishni boshlaysizlar o'zi?